amallaringga assalomu alaykum. Menga hozirgina men narxlarni bir bozorimizni aylanib ko'rib keldim. Narxlarimiz jichagina oshgan desak bo'ladi. Endi bu narsa endi maoshlar oshganidan, yoqilg'ilar, elektr energiya oshganligidan desam bo'ladi. Hozirgina aylanib keldim. Birinchi endi o'zimiz kunlik zarur bo'lgan mahsulotlar undan boshlasak, har bir qopiga taxminan qozoqdi uniga har bir qopiga 10 ming 15 mingdan kilosi qopiga qo'shilibdi narxlari. Xo'sh, tuxumga kletkasiga 2000 so'mdan qo'shilibdi kletka deydi. Endi un qimmat bo'lgandan keyin albatta uni tayyorlangan undan tayyorlangan mahsulotlar barchasi endi pishene deyiladi, vafli deyiladi, shirinliklar hammasi ma'lum miqdor narxlari oshibdi. Endi fakt, shakarga ko'p qo'shilmabdi, 300 so'mdan qo'shilibdi shakarga. Yana bir yaxshi tarafi, xleb, masalan non joy ijtimoiy tarmoqlarda juda vohima bo'ldi, oy oshib ketdi, bunaqa bo'ldi, bunaqa bo'ldi. Deyishdi, lekin atrofda kecha mana Toshkentga borganda ham narxlarni surishtirdim. 1200 so'mdan sotib, bizda esa hali ham 1000 so'm 950 so'm, 1000 so'm sotilyapti. Bu shu vodiydagi bozorlarga qaraganda bizni bozorimiz Rishton bozori narxlari juda arzon desa ham bo'ladi. Go'sht hali ham o'sha narx. Menimcha go'shtni arzoni yaxshi sifatli bir halol qassoblarimiz bor. 36 ming so'mligi bor. Endi u novos go'sht emas, yoshroq, lekin iste'molga yaroqli. Mol go'shti 36 ming so'm. Yetilgan, boqilgan mol go'shtini 40 ming so'mdan sotishyapti. Qo'y go'shti ham o'zgarishlar yo'q, 40 ming, 42 ming. Xo'sh, endi guruchlarimiz ham jicha qimmat bo'ldi. Endi guruch butun O'zbekda eng sevimli yemishi desa ham bo'ladi. Guruchlarga har bir kilosiga aylanib so'radim, tadbirkorlar bilan ancha gaplashdim. 1000 so'mdan 1200 so'mdanga kilosiga guruch qo'shilibdi. Poliz ekinlari esa juda arzon. Biz tarafda pomidor hali ham 2,5 ming, 3 ming, shu 2 ming atrofida. Sifatiga qarab eng zo'ri 3 ming so'm. Kartishkalar 2 ming so'm sotilmoqda, 2,5 ming so'm sotilmoqda. Sabzimiz, sabzi 2 ming so'm kilosi sotilmoqda. Shu narxlari menimcha juda ham vohima darajada oshgan deyish noto'g'ri bu narxlar. Yana bir fikrim, gaz balonni narxi, menimcha u ham narxi oshsa kerak, 18 ming 20 ming so'mga bitta katta gaz balonli gaz. To'g'risi men hisoblab hisobimga yetmayapmanki, yoqilg'isi yo'l kirasini, toshishni mehnatini kirasi emas. U gaz sohasida ishlaydiganda maoshlarini bir nimasik masib bilaman. Chunki bu mas'ullarga ham oyligini olish kerak. Yoqilg'isi bor toshigina, hammasini nima qilish kerak. Xo'sh. Endi xonadonlarda lekin hozircha gaz balonlar kamroq vaqtida kelmaganligi sababli qish faslida endi hammamiz ham o'tin yoqamiz, ko'mir yoqamiz va hokazo yoqamiz. Shu o'tinlar haqida gapiradigan bo'lsam, bu o'tinlar gap to'g'risi juda ham hozir borgan sira narxlari oshyapti. Bitta oilaga bir qishga o'rta hisobda 1,5 2 million so'mlik o'tin ketyapti. Bu mayli, uyni sizsak ham rahmat, lekin tabiatga eng ziyoni tabiatga bo'lyapti. Shu gaz balon, qish tizimi, issiqlik manbai va hokazolarni vaqtida shu xalqimizga yetkazsak, elektr energiya, menimcha xalq albatta rozi bo'ladi. Xo'sh, prezidentimizning so'zlaridek, buyuk kelajakni bugundan boshlagan bo'lamiz. Barchalaringga tashakkur. Salomat bo'linglar. Hurmat bilan Dima Qayum. Rishtondan.